8-noyabr kuni inson huquqlari bo'yicha Yevropa sudi birdaniga 3 ta shikoyat arizasi yuzasidan Rossiya hukumatiga qariyb 87 ming yevro miqdorida jarima soldi. Jumladan 1800 yevro Rossiyadan O'zbekistonga ekstraditsiya qilish xavfi ostida bo'lgan O'zbekistonlik siyosiy qochqin Umid Ёқубовга topshiriladi. Strasburg sudi Rossiyani Ёқубовнинг sud xarajatlarini qoplashga yetarli miqdorda jarimaga tortdi, dedi ozodlikka inson huquqlari bo'yicha Yevropa sudida Umid Ёқубовнинг manfaatlarini himoya qilgan адвокат Кирилл Каратеев. 1800 евро присуждено в отношении судебных расходов и издержек. То есть присуждение морального и материального ущерба ограничено декларацией о нарушении. Суд харажатларни қоплашга 1800 евро ажратилди. Яъни маънавий ва моддий зарар борасидаги талаблар ҳуқуқбузарлик ҳақида декларатсиянинг эълон қилиниши билан чекланди. Бунга ўхшаш Моминов ёки Камалиев ишларидан фарқлироқ, суд қонунбузарлик ҳолати содир бўлмаган дея қарор қилди. Биз суддан 14 000 евро миқдорида жарима солинишини талаб қилган эдик, деди адвокат Кирилл Каратеев. Ҳимоячи оммавий ахборот воситаларида Европа суди қарорига кўра Умид Ёқубов фойдасига Россиядан 14 000 евро тавон ундирилгани тўғрисида пайдо бўлган хабарлар haqiqatga mos emasligini qo'shimcha qildi. Inson huquqlari bo'yicha Yevropa sudining O'zbekiston fuqarosi Umid Ёқубов ishi yuzasidan chiqargan hukmi unga Rossiyada qochqinlik maqomi berilishiga asos bo'lishi mumkin, deya qo'shimcha qildi Ёқубовнинг Strasburgdagi himoyachisi Kirill Karateyev. 2009-yilda Rossiyaga kelib qolgan 42 yoshli O'zbekiston fuqarosi Umid Ёқубов qochqinlik maqomini so'rab Federal migratsiya xizmatiga murojaat qilgan. 2010-yilning 4-yanvarida Rezan huquq-tartibot organlari Umid Ёқубовни O'zbekistonning talabi bilan hibsga olgan, o'z mamlakatida taqiqlangan Hizb ut-Tahrir diniy tashkilotida a'zolikka ayblanayotgan Ёқубов O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-chi, ya'ni noqonuniy diniy tashkilotlarga a'zolik va 223-chi, chegarani noqonuniy kesib o'tish moddalari bo'yicha xalqaro qidiruvga berilgan. 10 kundan keyin izolyatordan ozod qilingan Ёқубов 27 yanvar kuni militsiya xodimlariga qarshilik ko'rsatganlikda ayblanib, 2 marta qo'lga olindi, dedi ozodlikka bu ishni kuzatib borayotgan Moskvadagi fuqaroviy ko'mak tashkilotining Markaziy Osiyolik qochqinlarga ko'mak dasturi rahbari Yelena Ribinina. Было установлено, что не подлежит он экстрадиции, потому что обвинение, которое предъявило ему O'zbekiston tomoni, no sasiyam ishida. Tergov davomida uni ekstraditsiya qilishga hech qanday asos yo'qligi aniqlandi, chunki O'zbekiston tomonidan qo'yilgan ayblovlar asosida Rossiya qonunchiligida mutlaqo javobgarlikka tortish mumkin emas. Shu bois Rossiya xavfsizlik xizmati Ёқубовни ma'muriy javobgarlikka tortib, O'zbekistonga berib yuborishni niyat qilganga o'xshaydi. Shundan keyin biz Yevropa inson huquqlari sudiga murojaat qilishga majbur bo'ldik, dedi huquq faoli Yelena Ribinina. Fuqaroviy ko'mak tashkilotining Strasburg sudiga murojaati javobsiz qolmadi. 2010-yilning 4-fevralida sud qochqin Umid Ёқубовни O'zbekistonga ekstraditsiyasini to'xtatdi. Yelena Ribinina: Ёқубов O'zbekiston huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan Hizb ut-Tahrirga a'zolikda iqror bo'lish uzoq yillar davomida majburlab kelingan. So'roqlar davomida umurtqasidan jarohat olganini ma'lum qildi. Он находится там же, где и был, в Рязани. Подробнее говорить не буду, сами понимаете. И чуть ли не с июля. У hozirda eski joyida, Rizanda. Aniq qayerda ekanini barcha uchun tushunarli bo'lgan sabablarga ko'ra ochiqlamayman. Uning migratsiya xizmatiga qochqinlik maqomini so'rab topshirgan arizasiga berilgan rad javobi ustidan shikoyati shu yilning iyul oyidan beri ko'rib chiqilgancha yo'q. Har holda Strasburg sudining bu qaroridan keyin Ёқубовга vaqtinchalik qochqinlik maqomi beriladi degan ishonch paydo bo'ldi, dedi Markaziy Osiyolik qochqinlarga ko'mak dasturi rahbari Yelena Ribinina. Yevropa sudi saytida chop etilgan rasmiy xabarnomaga ko'ra, 8-noyabr kuni Yevropa sudi Rossiyadan tushgan yana 2 shikoyat arizasidagi talablarni qondirgan. Rossiya hukumati O'zbekistonga ekstraditsiyasi noqonuniy deb topilgan Umid Ёқубов, tergov paytida militsiya xodimlari tomonidan kaltaklanib jarohat olgan rossiyalik Yevgeniy Filatov va 2003-yilda Rossiya harbiylari tomonidan o'g'li o'g'irlab ketilib yo'q qilinganini iddao qilayotgan Chechenistonlik Gijan Embiyevaga jami 86 ming yevrodan ziyod tovon puli to'lashga majbur etildi. Bugungi kunda Rossiya inson huquqlari bo'yicha Yevropa sudiga topshirilayotgan shikoyat arizalari soni bo'yicha dunyoda yetakchilar qatorida. O'z chiqishlaridan birida bu haqda xabar bergan Strasburg sudidagi Rossiyaning rasmiy vakili Georgiy Matyushkin: "Biz inson huquqlari bo'yicha Yevropa sudiga topshirilayotgan arzlar bo'yicha 15-17 o'rinlarni egallab kelmoqdamiz", dedi. Midbek, Ozodlik radiosi, Moskva.